Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun Andijon Jahon bozoridan, mana mebel bozoridan syomka bo'lyapti. Akalar mana shu mebelni oshna nech pul qilib berasan mana shu mebellarni? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bunga qarang. Oshxona ko'rinimiz. Razmerlariga kelsak, razmerlari 2 metrga 2 metr. Eshiklari vakuumli oshxona. Atroflari polni PVHda bosilgan. Mo'ykasi bor, shushurkasi bor. Ichida 3 million 400 ming so'm Andijon bo'ylab dastlabkasi ichida qilib beramiz. Mo'ykalarni qo'yib berasan. Mo'yka shushurkasi bor. Qo'yib beradi mo'ykalarini. Qo'yib beramiz. Xohlasangiz bu tarafga mo'ykasini ochib beramiz, xohlasangiz u tarafga mo'ykasini ochib beramiz. Mo'ykasi ochilganimiz bor bir tarafga. Mana xudo xolasa ishlarimiz tekis, chiroyli. Mana Galadonlari ham bor. Bu yerimizga duxovka qo'ysak ham bo'ladi, mikrovalnovka qo'ysak ham bo'ladi. Bu yerda gazga kesib beramiz. Bu yerga vitchi o'rnaydi. Mexanizmlarni yaxshisini qo'ygansan-a? Yaxshisi, xudo xolasa. Mexanizmlar. Buni ham razmeri vakuumli. 2 ga 2 ekan. Bu ishimiz bor. Bu ishimizning razmeri 275 ga 230. Eshiklari buniki ham oshira-moshiga yaxshisidan vakuumligidan qo'yilgan. Vitchasi bilan bo'lsa, deydigan bo'lsa 4 million 300 ming so'm Andijon bo'ylab dastlabkasi ichida olib o'rnatib beramiz. 4 million 300 ming so'm. Ozgina kelishtirib berasan-a meni obunachilarimga. Buni vitchasi yo'q deydigan bo'lsa 4 million so'mga olib borib ustonovka qilib beramiz. 4 million so'mga vitchkasi yo'q ona. Bu tarafga, xohlasangiz bu tarafga. Mo'ykasini xohlagan tomoninglar qo'yib berishadi. Ochib beraveramiz. Gaz tushadi. Yerga xohlasa duxovka, xohlasa vitchka. Kelishtirib beramiz, xudo xolasa inshaalloh. Kelishtirib beriladi. Oshna yana qanaqa ishlaring bor? Bu yerda razmetkalari bor. Razmetkalari bor. Chiroyli qilib beramiz. Bu yerda oshxona ugolovimiz bor. Kuxunni ugolovlari ham bor bu yerda. Ugolovlari bor. Mana. Bunimizga keldi. Mana razmetkalari bor. Nechiga necha? Razmerlarni aytib olaylik keyin. 1.5 ga 1.90. 1.60 joyi 2 joyi zo'r tushadi. Ikkita tumbali, mana tumbalari ham. Ikkita tumbali. Nech pul ekan bu? Bunimiz fondali mana. Bemalol foydalansak bo'ladi sondig'idan. Ochiladi ekan. Ochiladi, unisi ham ochiladi. Andijon bo'ylab dastlabkasi ichida 1.5 millionga beramiz. Andijon bo'ylab dastlabkasi ichida 1.5 millionga beriladi ekan. Materiallarni xohlaganini tanlasa qilib bera olasizlar-a? Xohlaganini tanlasa bo'laveradi. Materiallar 100% mo'shi. Mo'shi. Ikkita tumbasi bilan 1.5 million Andijon bo'ylab dastlabkasi ichida. Keyin yana bitta qanaqa ham bor, do'stim? Bu ham mashinga o'xshaganmi? Uni ham bitta ko'rsataylik. Akalar mana yana bitta kuxunni ugolovni ham ko'rsatib ketaveraylik. Bu ham xuddi shundan. Ishlari ochiladi. Bu ham razmerlari mana bunimiz sotildi, xudo xolasa. Nech pulga ketdi buni? Bunimiz dastlabkasi ichida 1.5 millionga berildi. Dastlabkasi ichida 1.5 million. Razmeri bir xil uni ham. Razmerlari bir xil. Prosta materialida farqi bor, posonida farqi bor. Materialni endi xohlaganinglarni tanlasanglar, ashinga qarab qilib bersa bo'laveradi. Bu yerda katta ishimiz bor. Bular nech puldan oshna? Bularni ham boshlab razmeri bir xil, bularimiz ham shu holatda bo'ladi. Bular hammasi Andijon bo'ylab 1.5 milliondan dastlabkasi. Razmerini bitta eslatib ketaylik. Razmeri oshna 1.90 ga 1.5. 1.90 ga 1.5 bo'ladi. 70 ga 1.15. 70 ga 1.15. Xona ichida? Xona ichida, mana xona ichida 1.5 million mana shu kampli. Bunimiz-chi endi buni? Mana bunisi. Bu ishimiz to'rtta tumbali. To'rtta tumbali. Razmerlari 2.45 ga 1.5. 2.45 ga 1.5. Xonaning razmeriga kelsak, xonaning razmeri 1.70 ga 70. 1.70 ga 70 ekan. Bunimiz nech pul? Bunimiz Andijon bo'ylab 21 ga 700 beramiz, xudo xolasa. 2 million 100 ming so'mga Andijon bo'ylab mana dastlabkasi ichida bo'ladigan. Ikkita tumbasi bo'ladi, mana. 4 ta tumbasi bor. 4 ta tumbasi bor ekan buni. Bularning hammasi ikkita tumbali. Ikkita tumbali. Kelishib qolsak, xudo xolasa
tumbasi 50 ming so'mdan tumba ham qo'shib beraveramiz. Tumbasi 50 ming so'mdan qo'shilaveradigan. Xohlasanglar 4 ta olasanglar 6 ta qilib beraveradi. Bular ham shu narxi? Ular hammasi narxda. 1 million 500 ming so'm Andijon bo'ylab. 1 million 500 ming so'm. Qolgan viloyatlarga kelishamiz. Bo'ldi. Oshna endi nomerlarni ayt. Nomerlarimiz murojaat uchun 8800 837 92 99. Bo'ldi. Oshna, rahmat. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar mana, hamma yo'qdan bor.